yiqilish mumkin. Bu xil arg'illikda albatta arg'illik shakllangan. Shunga doim odamlarning to'g'ri bo'lgan ro'yalti badanni boshqarib turish kerak. Qachonda badan uning ro'yaltini boshqarib olgan zaman uning asosiyatini charchash, axloqiy charchash, ro'yi charchash, jismoniy charchash, ma'naviy charchash darhol shakllangan. Shu odam charchash his qildi. Unda bugungi darsimiz mushaqqat bo'lsin. Keyin ko'rishlar.